9300 dollar. Bermadingiz? Yo'q. Ya berib yuboramizmi? Bo'lsa beramiz. 2009 bortlisidan so'ragan akalarimizga oldidan yangi vipska bo'lgan akalar variantga, barterga, bank orqali olaman degan mijozlarimiz bo'lsa, 2010 hurmatli obunachilar, 10 mingdan tushib beraman deyapti. Nechi pul pullari bo'lsa, qo'ng'iroq qilaversin. Kelishilgan holatda. Variantmi? Ha. Ha, kelishilaveradi. Kelishilaveradi. Hyundai'da birinchi vipskalarda mana ko'ringlar, buni ham ko'rsatib boramiz. Birinchi emas, bundan oldingi vipskasida. 2008 ham bor, Kia Bongo so'raganlarga mana oldi diskalar, saka diski. Toshkent Motors'da juda katta yangilik. Bundan tashqari, Toshkent Motors'da mikroavtobuslardan Jaksonda 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jak Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jak M4 11 o'rindiqli va Jak M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari, salonda elektromobillarimiz ham mavjud. Ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovo texnikalar, Spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 2015 yilda ishlab chiqarilgan zobonachilar, tunkalari qoplangan, metallari bor. 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Elektromobil so'ragan akalarimizga mana akalar, xohlasangiz 1 tonnali Kia Bongo bor, yili 2016 ekan mana. 2008 Hyundai Porter'imiz mana. Aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Farg'ona mashina bozoridamiz. İkinci qismga Hyundai Porter'lardan, Kia Bongo'lardan ikinci qismga ham to'ldirib yubordik. Albatta, videoni ko'rib like bosib, kanalga obuna bo'lib turamiz. Biz yangi videolar ko'rsatib, davom etamiz. Sog' bo'linglar, aka. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One, Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg'gacha yoki 7-10 kg'gacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shaharlarga через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, Farg'ona mashina bozoridamiz. Albatta, Hyundai Porter'lardan bir boshdan ko'rsatib o'tamiz. Kia Bongo so'raganlarga Kia Bongo ham bor. Bu taraflarimizda 1200lar ham bor. Kim ruxsat bersa hammasini olamiz. Buni yili necha? 2008. Hyundai Porter'imiz mana. Orqasida lifti boridan. Xo'p, koja o'zini chiqoli, orqasida joy bari bor albatta. Ey filus, mana ko'rganlaringdek konditsionerigacha bor. 680 ming yurgan ekan mashina. Motor almashgan Starix. Ha, motor almashgan. Starix motor qo'yilgan-a? Starix motor qo'yilgan, rul reglovkasi bor. Suvdatchimi bu nima u? Qiroqdagi. Akkumulyatorlik. Ha, akkumulyatorniki, suvdatchiga. Meta nechtalik? 80 talik. Lift ishlaydi-da bu? İşleydi. İşleydi lifti mana. Ko'ringlar. Mana holati. Bu qo'shilsa yana ancha qo'shiladi. Ya'ni bu 285 bo'lsa, mana buni qo'shsangiz ham ancha ko'payib ketadi. Ramalari butun. Svarkasi yo'q. Yo'q. Balon yaxshi endi o'rtali. Metani bor, tint ruxsati bor. Tint ruxsati bor. Mana. Qalay aka, kengmi? Mashina keng. Keng, ha? Yengil mashinalar orqada qoladi, uni salonda. Ha, gap yo'q. Mana eshitdilaring. Uncha-muncha mashina orqada qoladi, deyapti. Xo'p, qancha qilib beramiz endi buni? Qancha? Ha. Nechi pul narxi? 13 ming. Kami bor. Qancha taraf chiqsa naq puli bor? 12 ming atrofida chiqishi bo'lsin-a. Rasxoti yo'q-a buni? Telefon nomeringiz? 97lik 597 5974 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar, mana tayyor. Xohlasangiz 1 tonnali Kia Bongo bor, yili 2016 ekan mana. 1 tonna 1 tonnalik, 1 tonna 200 bas ekanlar, ko'pchilik adashtirishi mumkin. Mana 1 tonnalik ekanlar. Mana ko'ringlar. Motor qanaqa buni? 133. 133 tali motor. Konditsioneri, ruli qiziydi, sidinasi qiziydi, ikkita bakovoyi qiziydi akalar. Tentga ruxsati bor. Tent yo'q-a lekin. Yo'q, topib beramiz. Tent yo'q, topib beramiz. Kelishsak, ha?
Nima rasxoti bor endi bu mashinamiz? Faqat minish kerak, ha? Minish kerak. Rasxoti yo'q boshqa. Chip flishka o'qiydimi? U flishka 10 ni bor ekan, ha? Ha, koreyski, ha? O'zbekistonga ko'chirsa bo'ladimi? Yo'q, ko'chirsa Ha. Telefon do'z yetadi. Mana ko'rinish akalar. Minnarmonlar bo'lsa, bitta laboyda chizig'i bor ekan xolos. Qolgan joyi yaxshi. Rasxot yo'q mashinani. Qancha so'rayapsiz? 50000 dollar. Qancha? 17000. 17000 dollar kami bor. 14 ga bermadilar, ha? 15. Hozir 14 dedimmi? 15. 15 ga bermadingizmi? 15 ga? 15000 dollar ga sotmayapti akalar. Mana qiziq bo'lsa, Xolasangiz kelib bozorini qiling, xolasangiz telefon orqali. Kelsangiz bo'ladi. Bemalol. Telefon nomerimiz 97 97lik 597 597 5974 5974 raqamiga chiqish kerak. Dokumentida muammo yo'q, ha? Yo'q. Xo'p. Xo'p, aziz obunachilar, Hyundai Porter akalar 2020. Ha? 20. Ha, 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Elektromobil so'ragan akalarimizga mana akalar Gurzovoy texnikani elektromobili, ya'ni Hyundai elektromobili. Ko'ringlar, bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Polni, elektriski 3035 km yurgan ekan, hali yangi ekan. 16000 yurgan. 16000 mi? Ha, tavlosi yangi qo'yildi. Ha, 16000 yurgan ekan. Rul qizidi. Sidina sovutadi, istadi akalar. Undan tashqari monitorlari ham bor mana. Avtomat. Avtomat ekan, ha? Palasadachilar bor, cruise controllar bor. Xo'p, palasadachilar bor, cruise control bor, airbag bor, rul regulyovkasi bor mana. Ko'ringlar, orqasida joyi boridan. Elektropaket bakovi avtomatik qulplanadi mana. Yana esa yana avtomatik ochiladi. 2029-oy ekan. Tunkalar qoplangan. Xo'p, balonlar 13. Ko'ringlar mana. 3285likda mana hali ham bozor bo'lyapti, lekin savdo bo'lmayapti mana, nimagadir mana. Mana. Ko'ringlar akalar. Xo'p. Tinka ruxsatlari ham bor buni, ha? Tinka ham ruxsati bor mana. Palasada chek, xullas hamma yog'i bor. Start stop. Nech pul bu? 24000 kami bor. 24000 kami bor. Nech pul qilishdi buni? Buni narx qo'ygan yo'q. Narxiga yo'q. Lekin kelishtirib beriladi. Bitta zaryadkada qancha yuradi? 280. 280 yuradi. Nech soatda to'ladi? Uyga qo'ysa 24 soatda to'ladi. Aha. 220. Xo'p. Ko'chadagilarga qo'ysa yarim soatda to'ladi, ha? 5 tarazat keladi. Yarim soatda to'ladi. Xo'p, telefon nomeri bunga ham? 99. 99lik 987. 997 6860. 6860 raqam chiqib turadi. Tent yo'q. Mana shu holatda. Buni yilichi. Ey, 15 2015. 15 ay yili. 2015-yilda ishlab chiqarilgan azobunachilar, tunkalari qoplangan, metallari bor. 15 ga orqa 14 mi 13 mi baloni? 13 ay. Kraskasi qanaqa? Ha, asvijit bo'lgan, ha? Bo'ldi. Qani? Uzunidan ekan-da. Xo'p, bort uzunidan ekan akalar, ko'ringlar. Mana orqasida joy yo'qligi hisobiga bort uzun. 2015. Motor qanaqa? Starex motor. Shu 15ligidan temir metan qo'yilgan. Xo'p, balonlar ko'ryapsizlar, 13 balon qo'yilgan. Mana holati. Bortlisidan so'raganlar bo'lsa, mana 2,5 tonnagacha yukni bosib haydab yurasizlar. Balonlar mana. Mana. Ikkita temir metan ag'da-bag'da bor. Konditsionerlargacha bor. Poliga. Qozamalar. Bu nech pul endi aka? 15 mingdan o'tib beriladi. 2015 yili, ikkita metani bor, 33 talik motor. Yo, yo, Starex. Ha, Starex motor 15 ming dollardan shu beriladi. Nima rasxoti bor? Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Olti balon yangi. Xo'p. Sarishda ish yo'q motorda. Motorda ish yo'q, rasxot qilmaydi. Ha, zadimoslar yaxshi, korobka yaxshi. Zo'r ham yo'q. Xullas kelishsa ekanda. Ha. Telefon nomeringiz?
97 lik 329 96 50 raqamiga qo'ng'iroq qilaveringiz sizlar akalar. Kelishilgan holatda sotiladi. Tent yo'q, mana shu holatda. Mana shu holatda ham. Dokumentda bor lekin, ha? Bo'lardi. 2008 ham bor, Kia Bongo so'raganlarga mana oldi diskalar, saka diski. Buja xaridori ke, buja nima qilyapti shekillar? Metallari bor. Tunkalari qoplangan mana. Balonlar, buniki ham yangi shekillar. Balonlar. Kuja. Motori 108 motor. 108 ta. Remelli motor 308. Bu yerda kan bor, sizlar qiziydi. Pulilargacha, chixullargacha qo'ysak-a. Mana. Oshlani motorini to'g'risa ovozini eshitmayapman mana. Bu glyster manomi? Bu hali glyshterdan ovoz chiqish kerak, nima chiqmayapti ovozi? Mana. Oshna qanaqa ekan, ha? Ovoz motori demoqchiman-da. Qarang. Ovoz eshitilmaydi. Bir mashinada eshitasiz, o'rda turib ham eshitiladi. Motor zo'rligidanmi endi bu? Svejimi? Temir metan akalar. Yili necha? Gazini bosinchi, biz ham eshitaymiz ovozini aka. Sarardadanmi bu metandan? Ha, metan, ha? Suvga ekan. Balonlar ya. Yaxshi ekan, ha? Bu ham manaman deganlarga arzon qilib beradi. Hozir so'raymiz narxini. Endi bortida ishi bor. Bort elementlari bukilgan, chiqilgan joy mana bu yerda xolos ekan, mana ko'rsatib o'tib ketaman. Qolgan joylari yaxshi, tunka qoplab qo'yilgan. Qancha bu? Narxi? 11 ming dollar. Kami bor. Necha dizel nima? 2008. 11 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi? Birinchi bozor endi. Birinchi bozor. Narx bo'lgan yo'q. Qancha qilib beramiz? O'tib beriladi. Nech pul puli bor chiqsa? Ha, unda yonverda chiqursin. Unda yon yo'lida chiqaradi. Kelishtiramiz-a, xudo xolasa. Telefon nomer 97 97lik 329 96 50. Ha, bir 7000 8000 puli borchi. Bo'lmaydimi? Variantmi? Ha. Ha, kelishiladi. Kelishiladi-a. Bo'lardi, azobnachilar. Bitta o'ziga xolos. Bitta shuni o'ziga? Ha, qolganiga variant yo'q. Ha, bo'ldi. Bunga yo'q, ha? Bunga yo'q, faqat narx. Bo'ldi. Telefon nomer bunga? 97 97lik 329 96 50 raqam chiqishaveradi. Xo'p. Hyundai'da birinchi vipskalarda mana ko'ringlar, buni ham ko'rsatib boramiz. Birinchi emas, bundan oldingi vipskasida. Ko'raverasizlar akalar, buni ham bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Yakka balonlar, temir metallar bor, tunkalar qoplangan. Chixollari, pulilari bo'lgan. Magnetofoni bor. Qarang, motor qanaqa bunda? Starex motor qo'yilgan. Narxi arzondir buni. 11 ming ham bor. 10 ming ham. 11 ming demang, kametringsa. Ha, 10 ming deng. Mana akalar ko'ringlar, port bu bilan tengmi? 285 ming buni ham port uzunligi. Spanneli bilan. Bir xil, ha. Spannelisi bor bilan bir xil. Temir metallari bor albatta, mana ko'ringlar. Ko'rasizlar. Minarma akalarimiz aloqaga chiqarasizlar, narxini kelishtirib beradi. Hop. Nech pul endi bu? 10 ming o'tib beramiz. 10 ming dollarda o'tib berasiz, kami bor. Bozor qancha qildi? Yo'q, hali qanaqa. Narxiga yo'q. Hop. Akalar 10 mingdan tushib beraman deyapti. Nech pul pullari bo'lsa qo'ng'iroq qilishaversin. Kelishilgan holatda. Nasiya savdo bor sizlarda ham, ha? Chipchi yetmasa kutib beriladi. Mashina barterga ham kelishaverasiz. Nechta tonna oladi bu? 2 tonna? 3 tonna oladi. 2.5 tonna ko'taraveradi, ha? Dokumentidan olmayapmi sizlar? Yo'q. Bo'laveradi. Telefon nomer? 99lik 997 6860 raqami chiqaveradi. Necha yil buni? 2010. Hurmatli obunachilar, Hyundai Porter, Starex'mi bu? Ha, Starex. Starex motor qo'yilgan. Balon yangi qo'ydingizmi? Ya, rabochimi bu? Rabochi. Rabochi, ha? Ana, Starex motor qo'yib qo'ydingiz. Tunkalari qoplangandan. Orqasida joyi bor, chixollari bor. 342 ming yurgan. Konditsionerlar bor, mexanika. Sizning qiziydi, bakovoy qiziydi, orqada joyi bor edi. Rul rigilovkasi bor akalar mana. Ko'ringlar. Bordulikki 85 ligidan. Xo'p. Ikkita zapaskasi bor.
Ramasi borga tegmagan, resor qo'shtirib qo'yilgan, sumkalari qoplangan. Mana. Mana ko'ringlar. Propani ham bordi. Mana. Temir metal. Motor Starex'in bunda ham? Starex motor. Metan propani. Propani 6 da turibdi, 45 talik. Ha, propani ham turibdimi? Ha, uni turibdi. Starex ekan, qatta. Ikkovda ham yuraveradi. Ikkalasi ham yuradi. Qancha so'rayapsiz aka? 13 ming dollar. Kami bor. 13 ming dollar baho aytyapti ekan akalar, kami bor ekan. Variantga, barterga, bank orqali olaman degan mijozlarimiz bo'lsa, akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Qancha bu? 13 ming. Yo'q, so'radi. Bugun savdo nima bo'lib turibdi shekil mo'ja, savdosi bo'lib turibdi shekil. Ha, savdosimi? Aha. Savdosi bo'lgan, endi chiqdi o'zi. Birinchi bozormi bu? Ha. Ha, metan qo'yilgan birinchi bozor. Kelishtirib berasiz, xullas. Har taraflama o'ynayverasiz. Barter ham bo'laveradi. Bo'ldi. Barter ham bor, bank ham bor, variant ham bor. Ha, kelishaveradi. Yetmaganiga nasib savdo qilib berasiz, 5% ga. Telefon nomer. 90lik 633 9306. Kia Bongo tayyor, buni ham metani boridan. Xo'p, balonlar yaxshi ekan, mo'jilda yangi qo'ydingizmi buni? Balonlar yangi. Motorchi? Starex motor qo'yilgan, mana. Sumkalar qoplangan, chexollar qoplangan, mana ko'ringlar. Konditsionerlari bor. Sidina bakoylar qizdi, 174 ming yurgan. Bakoy avtomat sidina qulplanmayapti. Yana ochib yuboramiz mana. Rul regulovkasi bor. Tepalarda joyi bor edan akalar. Ko'ringlar. Ikkita zapaskasi bor, hammalari butun. Qaysi? Ha. Bu orqasida joyi bor edi aka, buning orqasida joyi yo'q hisobiga bu uzunroq. Ha. 3.15 akalar buning uzunligi. Sumarkasi yo'q. Rama butun. Ko'ringlar akalar. Mana. Hurmatli obunachilar. Qo'ng'iroq qilamiz. Qancha bu endi? Narxi. Buni narxi. Starex motor, metani bor, 13,5 ming dollar. Yili nechi edi? 11 yili. 11. Telefon nomerim 90lik 633 9306 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. 1 tonnalik Bongo. Balonlariga yangi metani bor, borti uzunidan. Xo'p, buchi. 2009 bortlisidan so'ragan akalarimizga, oldilari yangi vipska bo'lgan akalar, Starex motor qo'yilgan, balonlar yangilab qo'yilgan, 100 talik temir metardan ikkita qilib qo'ygan, borti baland, uzunligi 285ligida. Ha, chexollari bo'lgan, polilari bo'lgan, 468 ming yurgan, suvdachik, akkumulyatorni qancha tok berib turganligicha ko'rsatadi. Orqasida joyi boridan mexanika, konditsioner bor. Sidina qizidi, bakoy qizidi, magnitofonlarigacha bor. I plus rulni regulovka qilsangiz ham bo'ladi. O'zidan pastga tepaga qilib o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi. Hop. Orqa balonlari ham yaxshi akalar. Resor qo'shtirib qo'yilgan, bilmayman, Mazdaki qo'shilganmi? O'ta katta ekan lekin. Yuk olishi shu 2 tonna, 2 yarim tonna bemalol ko'taradi akalar. Mana. Ko'ringlar akalar, mashina bir so'm rasxoti yo'q. Agar rasxoti yo'qmi umuman buni? Motorgacha yaqinda kecha chiqdirayman. Ha, motor remontdan kecha chiqqan. Hech qanaqa rasxoti yo'q. Inshaalloh. 2 ta metan qancha yuradi? 350. 350 yuradi. Motor Starex dedingiz, ha? Dokument tomonma yo'q, sirasi. Uning ustiga ruxsati bor, yo'qmi? Mana bortigacha o'zimning nomimda. Bo'ldi. Qanchaga qilib beramiz? 12,5 mingga ozgina yo'l qo'yib beramiz. 12,5 ming dollarga ozgina tushib beramiz. Kami bor. Pastida yo'lachilik bo'ladi. 12 pastida?
Çünkü umrimiz 800'ga bordi. Ha, rasxod ha. Bo'lavor. Telefon nomeringizga kelishib olasiz-da. 97lik 377 50 50. 377 50 50 raqamga chiqaverasizlar. Qayerda mashinasi aka? Vadildiki. Vadildiki. Zadimovs korobka motor hadovlari yaxshi. Xo'p aka, bozorga bersin. 2009 Hyundai Porter dubl kabinali tayyor, rishotkalari bilan qilib qo'yilgan. Chorvaga haydi do'qan kelarmiz bo'lsa, sirasi bozorga chiqib ketaveradi. TNT ham bor ekan, uni ham qo'shib beriladi. Yili nechchi buni? 9mi? 9, 238 ming yurgan mashina mana. Kondisionerlar sidinar qiziydi, bakovoy qiziydi, mexanika. Mana. Mana Armon akalarimizga qo'ng'iroq qilinglar. Xo'p. Rodrigo qo'ysangiz ham bo'ladi. Dubl kabina. Ham odam tashlaysiz, ham yuk tashlaysiz akalar. Mana holati. Bitta resurs qo'shtirib olasizlar, zavodskoy resurs deb turibdi ekan mana. Ko'ringlar. Diskalar akalar. Chixol akam, bitta chixol qilib olamiz akalar. Ko'rinishlar. I tagiga rezinka ham tashlab qo'yilgan. Bir rezinka ham ekanmi? Ha, rezinka ham tashlangan ekan akalar. Nechta rasul qiladi bu aka salarkada? 8ta. 8ta rasul qiladi. Nech pul so'rayapsiz? 10000 kam bor. 10000 dollar kami bor. Bozor qancha qildi? 9300 dollar. Bermadingiz? Yo'q. Berib yuboramizmi? Qo'shsa beraman. 9300 ga? Qo'shcha qo'shsa beraman. Ozgina. Nima aybi bor aka? Yo'q, xudo xolasi. Salarkada-da bu, ha? Salarka motor. Bo'ldi. Motor o'zinikimi? Motor o'ziniki 126 talik. Endi oyi ona o'zi xolasi metan qo'ysin, xolasi salarkada yursin. Salarkaga qo'ysin, ha? Salarkada yursin, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 99 99 lik 978 978 7080 raqamiga qo'ng'iroq qilaversizlar akalar, kelishilgan holatda sotiladi. Qayerda mashinasi aka? Farg'ona shahar. Farg'ona shahar. Zadimovs korobka motorlari yaxshimi? Yo'q, hadoy ishi yo'q umuman. Umuman ishi yo'q, ha? Xo'p, garantiyaga beraveramiz.